Assalomu alaykum, hurmatli guruhimiz a'zolari, YouTube a'zolari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanida filialimizga keldik. Bu yerda texnikalarni tushuntirib o'tamiz. Avvalo manzilni tushuntiramiz. Sharsabz kitobdan kelishda, Pervaldan, Samarqanddan kelishda Sharsabzdan o'tgandan keyin Mevazor yozuvi bor, Prezident maktabi. Bu yoqdan Yakkabog' Perkussiyadan kelishda Sharsabzga qarab yurgani 3,5-4 kilometrda o'ng qo'lda. Sharsabzdan kelishi chap qo'lda. Mana. Xo'p, bu yoqda texnikalarimiz dona оптом qilib beriladi. Xo'p, kvadrotsikllarimiz 2 tonnalik bo'ladi. Buni ko'p qayerlardadir 3 tonna ko'taradi, 4 tonna yo'q. Bular hammasi bir xil bo'ladi. 2 tonna yuk ko'taradi. 1.30 ga 2.20 bo'ladi uzunligi. Xo'p, samosvalli, без samosvalli. Xo'p, 37 milliondan boshlanadi narxlarimiz. Tom bilan oldi лобовой tomlari bo'lmasa 37 million so'm, tom qo'shilsa 40 million so'm bo'ladi. Oldida льготка lari bor. Xo'p, balonlar alohida, balonlari ham bor sotuvga. Запчасть lari muammosi yo'q. Xo'p, motorlari Zongshin motor, yaxshi motordan bular. Kvadrotsikl mana. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Aksiya narx qo'ydik mana 37 million so'mdan. Bemalol Yusuf Motoga chiqasizlar. Nomerlari mana shu nomerga bemalol chiqaverasizlar. Mana 90lik 005 41 45. Xo'p, kamchiliklar bo'lsa uzr so'rayman. Mana shu holatda 37 million so'm bo'ladi. Mana bu mototsikllarimiz aksiyaga qo'yildi. Ko'k va военный цвет и mana bu mototsikllarimiz. Bular xo'p, 18 million so'mdan. Xunji 18 million so'mdan 3 dona qolgan bundan. 18 million so'mdan aksiyada ulgurib qolsanglar 1 aprelgacha 1 tonna yuk uchun mo'ljallangan 18 million so'm benzinli bo'ladi bu. Xo'p, bularimiz narxi 30 million so'm aksiyada, birorta joydan topolmaysizlar. 2 tonna yuk uchun mo'ljallangan samosvalli varianti. Aksiyada 30 million so'mdan bemalol murojaat qilaverasizlar. Telefon nomerlarimiz mana qo'yilgan. Aksiya narx, hech kim bunaqa narxda hali sotmagan. Mana aksiyada yuklarimiz kelayotguncha aksiya qo'yildi. Mana bu ikkalasini 30 million so'mdan samosvalli, qo'sh balon, zapas balonlari bor. Samosvalli variant bo'ladi. Telefon qilasizlar, ikki dona ulgurganlar ulgurib qoladi. Bom firmasiniki. Xo'p, materiallari baquvvat materiallar. Mana baquvvat material bo'lib hisoblanadi. 30 million so'mdan mana aksiyani удары. Qani kim qilar ekan buni? 2 tonna yuk uchun mo'ljallangan samosvalli variant. Mana zapas balonlari bor. Baquvvat qo'sh balon deyiladi mana. 30 million so'mdan. Xo'p. Bu электромуравей imiz 1 tonnalik, 6 ta akkumulyatorli bo'ladi. 6 ta akkumulyatorlik. Xo'p, bunimiz 14,5 million so'm. Aksiyasiga 100 dollarlik qoplamasi bor. O'shani подарка qilinadi. Mana aksiyani удары. Har qaysi biri qilar ekan. 100 dollarlik anaqa beriladi. Uni borti bor. Xo'p, плуг larimiz. Bemalol плуг lar bor. Traktorlar uchun 160lik, 180lik frezalarimiz katta traktorlar uchun. Ular narxlari bemalol telefon so'rasizlar. 7 ot kuchidan 17 ot kuchi benzinlik, 6 ot kuchidan 15 ot kuchi сеялка li motokultivatorlarimiz bor. Keyin спичатка lar, maxsus o'rish uchun mo'ljallangan спичатка larimiz bor. Сеялка li benzinlik. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana Zobor motobloklarimiz nomer qo'yilgan mana 90lik 005 41 45. Manzilimiz Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumani. Aksiyani удар larini qilamiz. Xo'p. Agriglobe 180 dan bir dona traktorimiz qolgan. Mana ulguradiganlar bemalol murojaat qilasizlar. Kelasizlar, narxini mana shu o'zida chiroyli qilib beriladi. 4X to'rlarimiz bundan 6 ta, 7 ta qoldi. Agriglobe 254. Frezasi плуг i qo'shib beriladi. Mana ikki korpusli плуг va frezasi qo'shib beriladi. Komplektida bo'ladi. Bu VOMda ishlaydi mana. Buni narxini удар narx qilib beraman. Aksiyada yukimiz kelayotgani uchun bular narxlarini, bu 82 million, 81,5 sotilgan traktorlarda aksiya narxda 1-aprelgacha kim ko'rayotgan bo'lsa, o'rtoqlaringizga, do'stlaringizga jo'natib qo'yasizlar. 75 million so'mdan mana aksiya удар i. Frezasi puli qo'shib beriladi. To'rt g'ildirak tortadigan traktor. Pul ishlayman degan akalarimiz mana buni olsa, kuniga 100 dollar, 150 dollar topadi. Javob. Nomerlar yana ekranga qo'yib qo'yaman. Like, подписка ayamaysizlar degan umiddamiz. Zap anaqa xo'p. Запчасть lar muammo emas. Bemalol kelaverasizlar. Yusuf Moto, Qashqadaryo viloyati, Yakkabog' tumani. Mana aksiyani удар i boshlandi. Ulguradiganlar bemalol kelasizlar, ulgurib qolasizlar. Xo'p, qanaqa savollar bo'ladigan bo'lsa, bemalol telefon orqali murojaat qilaverasizlar. Mana плуг lar, зубр motobloklar uchun роторный косилка larimizdan ham bor. Nomerlar qo'yib qo'yamiz, bemalol telefon qilib murojaat qilaverasizlar. Запчасть lar, frezalarimiz alohida ham sotiladi bular. Freza pichoqlari, зубр larga reduktorlar. Mana 1-aprelgacha aksiyalar qo'yilgan, u kelasizlar, ulgurib qolsanglar, ulgurasizlar. Ballonlarimiz alohida bor. Xo'p. Mana motokultivatorlarimiz bemalol. Ulgursanglar, mana aksiya narx qo'yilgan. Mana kvadrotsiklga ballonlarimiz ham bor, orqa oldi. Bu motobloklar uchun ballonlar bor. Ступица lar, мешалка lar. Nima texnika kerak bo'lsa, nomerlar qo'yib qo'yaman. Bemalol telefon qilaverasizlar. Hamma запчасть lardan ham bor. Ступица larimizdan bor. Mana aloqadamiz. Nomerlar qo'yib qo'yaman, bemalol murojaat qilaverasizlar. Aksiyani удар i, like, подписка ayamaysizlar akalar. Qaysidir akalarga borishi mumkin, kimgadir kerakdir, balki sizga bo'lmasa ko'rib turgan kimgadir kerak bo'lishi mumkin. Aksiya paytida ulgurib qolsin. Kimgadir savobi tegib qoladi. Like, подписка ayamaysizlar. Umrlaring uzoq bo'lsin. Sog' bo'lasizlar.